Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, musofir, muhojir, aka-ukalar, omonmisizlar. Azizlar, bu gal Vatandosh kanalining musofir muhojirlar uchun ma'lumot markazi loyihasi orqali sizlar uchun xush xabar. 1 iyul 2019 yildan boshlab Rossiya o'lkasidagi O'zbekiston davlatining konsullik bo'limlaridan sizlar uchun 7 kanallik aloqa markazlari ishga tushadi. Bu aloqa markazlari nima? O'zlaringizga ayon ko'p yildan buyon 25 yildan ortiq vaqt ichida Rossiya o'lkasida konsullik bo'limlari Moskva shahri va Novosibirsk shahrida bo'lganligi uchun bu elchixonalar biroz sizlar uchun o'sha hujjatlaringizni rasmiylashtirish, haq-huquqlaringiz, qo'yingki O'zbekiston davlatidan shu musofir yurtlarga kelib ketishingizda biroz sizlar uchun xizmat ko'rsatishga qiynalishar edi. To'g'rirog'i, ko'p ishlarda vakolatlar yo'q, ba'zi ishlarda esa ulgurishmas edi. Mana hozir o'sha islohotlar keng ketayotganligi sababli ko'p yillardan buyon mana bunday bizning o'zbek jamiyati vakillari, mana bunday Vatandosh kanali orqali boshqa jonkuyar shaxslar mana bu muammolarni ko'tarishib chiqib, prezident janoblari aytganidek, o'sha hozirgi kunda islohotlar borasidagi o'sha kamchiliklarni ko'tarib olib chiqib, aytinglar, ko'rsatinglar degan maqsadida bizda jamoatchilik vakillari ko'tarib chiqqanligi uchun sizlar esa bu yaxshimi, yomonmi o'z fikrlaringizni bildirib, shu muammolarni muhokama qilganligimiz uchun jamoatchilik davlat rahbarlari, vazirlik mutasaddi vakillarga tadbir etganligimiz uchun mana yildan yilga sizlar uchun sharoitlar orta boshladi. Mana o'tgan yili prezident janoblari orqali o'sha Rossiya o'lkasida konsullik bo'limlarini ko'paytirishdan harakat boshlandi. Mana konsullik bo'limlari ko'paytirilgandan keyin esa mana albatta hozirgi mana bu sizlar uchun yana ham konsullik xodimlari bilan sizlar orangizdagi masofani qisqartirish, o'sha sizlarni barcha qiziqtirgan savollarga to'g'ridan to'g'ri o'sha avvaliga o'sha avtomatik tarzda javob beriladi. Bu degani nima degani? Bu degani agar bilsangiz, o'sha uyali telefonlarda mana bu Beeline desin, MTS desin, barchasida bor. Ularni o'z savollaringiz bilan o'sha kompaniyaga chiqmoqchi bo'lsangiz, o'sha sizni kuzatib borishadi, yo'llanma bilan olib borishadi. Telefon qilsangiz, o'zingizni qiziqtirgan savol bilan o'sha birni bosing, ikki mana bu savolingiz bo'lsa, birni bosing. Mana bu savolingiz bilan ikkini deb turib, yoki operator xizmati kerak bo'lsa, savolingizga qarab turib, to'g'ridan-to'g'ri operatorga yo'llanma berishadi. Mana shunga o'xshagan narsa, sizlarga endi xalq tilida tushuntiradigan bo'lsak, to'liq ma'lumotni mana bu chiqishimizning tagidagi sharhlarda ko'rsatib o'tamiz silkasini va shu Vatandosh kanalini sobshtivasida ham qo'yib qo'yildi. Marhamat, ko'rib tanishishlaringiz mumkin. O'ylaymizki, bu sizlarni Rossiya o'lkasida ish faoliyatlaringizni olib borishingizda yana bir qulaylik. Bundan buyog'i asta-sekin mana bu bo'layotgan o'sha nima kerak bo'lsa, bundan buyog'iga ham o'zimiz va yaqinlaringiz, o'zingiz va yaqinlaringiz taqdiriga befarq bo'lmay, mana bunday kamchiliklarni ko'tarib muhokama qilib, chiroyli, madaniyatli bo'lib, o'sha bahslarga kelganda haqorat qilmasdan chiroyli bo'lib, o'z muammolaringizni sizlarga nima kerak bo'lsa ko'tarib chiqsangiz, mana asta-asta davlatda bo'layotgan islohotlar vaqtida sizlarning haq-huquqlaringiz, mana bunday hujjatlar rasmiylashtirishda qo'yingki, qanday savol va o'zingizni qiziqtirgan taklif va talablar bo'lsa, mana bunday asta-sekin chiqishlar bilan, chiroyli bu chiqishlarimizga bildirgan fikrlaringiz bilan albatta sizlarning haq-huquqlaringiz va yurish-turishlaringiz borasida Rossiya o'lkasida yengilliklarni albatta davlat rahbarlari, mutasaddi vakillar bu islohotlar vaqtida albatta shunga kirishdi va bu yo'lda ishlashmoqda. Bu uchun albatta o'sha bu islohotlar davrida shu sohada millionlagan o'sha musofir muhojirlarni ravnaqi uchun harakatga qo'l urgan insonlarga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Sizlarga ham minnatdorchilik bildiramiz. Negaki, necha yillardan buyon biz shu muammolarni mana bunday takliflar va tanqidlar bilan chiqqanimizda qo'llab, salbiy fikr bildirasizmi, ijobiy fikr bildirasizmi, mana bunday muammolarni o'sha davlat rahbarlariga, boshlariga yetib borishiga, jamoatchilikka tarqatilishiga o'zlaringizni hissalaringizni qo'shdingiz. Bundan buyog'iga ham o'ylaymizki, hech qachon o'zingiz va yaqinlaringiz, el-yurtingiz taqdiriga befarq bo'lmaysiz. Salomat bo'ling, omon bo'ling, sog' bo'lingiz.